kelin poshsha erta soat 3 da turasiz. 3 metrli supurgini ildam qo'lga olasiz. Hovli joyga yoqtsa yalagunday bo'lasiz. Supurishni menimcha juda yaxshi bilasiz. Aka-ukalar ham bor 2 yoshda. Supurishni bo'lib tez tayyorlaysiz nonishta. Nonishta tayyor bo'lgach xamirlarni qorasiz. Kuyov bola turguncha o'tinlarni yorasiz. Oradan bir oy o'tib, ketmon bilan olishib. Yana bir oy o'tgach kuyov bilan urishib. Bu joylarni mehnatim juda ko'p deb o'ylamang. Uyingizga borganda qolaman deb yig'lamang. Tug'ilgan kuningizda yog'iladi sovg'alar, sovg'a qilishar sizga tog'a xola ammalar. Kuyov bola shu kuni nima qilishni biladi, choyxonaga o'tirib, rosa ichib keladi. Dam ham olasiz siz bir yilda siz bir marta. Dam olish maskani bilsangiz sal yomonda. Mayliga ayta qolay, qolib ketmasin armonga, nasib qilsa, xudo xohlasa, raddon degan tomonga.